Qancha ter ketadi? Ishlaganda qancha odam suv chiqaradi o'zida? Вы вообще-то на онлайн, если что, анака нима дейди? Онлайн кирип койдим. Лайф, лайф это, да. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Mana uyga kelib, cho'milib, dam olib, ovqat yeyaptilar. Endi ikkita konsert, ikkita seansni o'tkazdim. Voy, bugun ajoyib bo'ldi. Ikkinchi konsert. Keling, bering ovqat deyinglar men boshlab. Keling, o'tiring. Yela, kelinglar. Anaqa. Nima, hali baqir chaqir bo'layaptimi? Yana qilib, baqirma, sen baqir. Parda tiqilib qopti, bir-birining ustiga o'ralashib. Kimdir tepaga chiqqan sal qopti. Nazar bo'yotsam ishonasizlarmi? Bor. Yaxshi pardalarga tegdi, odamlarga urmadi dedi-yu. Alloh deyapti o'zim. Chiroyli o'tkazib oldik, lekin. Bir hafta charchash, hamma sot solaman, eng kerak. Hammalar uylaringa yetib olsalaring, Alloh panohida. U yana ham baxtli bo'lamiz. Xudo xolasa, shu hamma uyga yetib olib, bir choyni ichib turgan paytda ne bizam yotamiz. Xudo xolasa ibodatlarni qilib duo qildik. Konsertga kelganlarga esalamassa, salomat. Tani joni sog'ini uyga yetib olsin hammasi. Ilohim. Ayam kelib oldilar mana. Ular sizdan oldin yetib olishgan uyga, o'sha. Uzoqdan kelganlar ham bor. Siz ham probkada, ular ham bor, ha. Taksidan probkadan sekin chiqib uyga kelguningizgacha 1 soat o'tdi o'zi. Mana endi ovqat yeyapti. Mana yondashdi, o'sha yerda probkalarni ko'rdim mana. Mashinaqa mana. Juda aytishyapti, konsertga tushdik. Energiyalarni qatdan olalar shuncha doimlar sog' bo'lsinlar. Birga bo'lsin ha, bolalar. O'zim opajon, onajonim, charchamang, ko'z tegmasin. Yoqimli ishtaha. Yuzga kirib yuring. Endi yeyaptilar ovqatni, ya'ni deyishyapti. Hali. Haligi kechki oshni men sizga yeb qo'yishibdi desam. Yo, biz hali osh yemaymiz. Yaxshi yemagan bir chiqib taralib qoldi. Bittasi yozibdi, men ham kinna soldirishim kerak deb yozishibdi. Kinna sop eshiklar, non bostirib yuboringlar. Kuch quvvatingizga qoyilay debdi. Salomat bo'ling. Anaqa konsertga kirganda mashalloh deb turinglar, kiradiganlar mashalloh deb tursalaring, hali Allohning ko'zi rost bo'lsin deganida endi baribir mashalloh deb tursalaring, biz ham deymiz, o'qib chiqamiz. Qur'on o'qib anaqa qilyapmiz. Va anaqa odamni joniga bir narsa qilmasin deysanda, qizlar bor, shuncha bolalar bor. O'tkaylik lustra shunday anaqani yoniga tushadi, kimdir yoniga tushadi. Bir az Alloh asraganda shu. Bu boshqa ustiga ketardi. O, tevadan qop ketgan lustra bor ekan, tushuvdi. Ha, o'tkaylik o'sha. Bu parda mundo o'lib ketdi ichi. Nima baqiryapti? Baqirma deyapti. Ona dedi berdi, ona qaynanaligim tutib ketdi bugun. Ha, ular xosida xavotir olib baqirish. To'silib qolgan. Yarim to'silib qolgan, ikkita to'satgan chiqmay qoldi. Tepadagilar ko'rmaydi. Balkon ko'rolmay qoldi. Nima, men pastda orqadagilar bilan aniq qilsam, orqa ham ko'rmas ekanda demak. Tepa bo'ladi ular ham. Mana salomlar aytishyapti. Alaykum salom. Sizga, opaga ko'z tegmasin. Hammamizga ham. Shunaqa chiroylisizlar, shunaqa chiroyli ayollar, shunaqangi chiroyli paralarni ko'rdim. Shirin er xotinlarni ko'rdim. Juda mashalloh tabarakalloh sallallohu alayhi vasallamga ko'z tegmasin. Какие красивые семьи есть. Er xotin boplab aytdim, bolalarni burchak burchaklarga tiqib, yaq o'tirishdi. Er xotinlar boplab ketdi. Qilsiyam bo'ladi. Durg'a vspоминать молодость, а? Конечно. Что ты мне на концерт такие ирмга что я на вообще говорю? Вы это делали с этим? Хамля им бурчаки так какой. Она как и отпуска где чихшляй керек келелай. Чихшляй до халаса. До халаса. Мы больше не это мы сборим. Она. Узусманованы отпускасы умра. Умра. Орзу хавасларын. Kim nima desa desin, bari bir Yulduz Usmonova bitta. Bir ham energichniklar, konsertdan keyin ham tetiklar, mashalloh. Mashalloh, menga ko'p so'raysizlar-u. Bilasizlarmi? Endi qaysi bir ta'sir qilayotganini o'zlaring topa olasizlar. Nima qilganlarimni hozir aytamanda. Ko'chadan kelaman-u mana pardoz andozlar, parda buni ushlab turadi-da baribir. Pardoz andozlar parda buni ushlab turadi, u kelganda chayni suvda yo'q. Tuz,
Yapılışını uksuz mutlaka. Vanlıya su alıp oturuş gerek. Energetikçi tozalıydı. Tozalıydı. Terini tozalıydı. Şimdi ugul. Ertelapta mesela dedik hazır bahar kışa bulaslar. Mende taş yaptı köpçülük ya. Kim gel, kim dedir yemiş ki, kim dedir hulurka ki, kim dedir bu nasıl ki ne kadar. Ugul içiler uyum tozalıydı. Rahatta umurundu. Çöşüm yumuşmama gel. Çöşüm, şu ya yem. Ya yem, şu da bana pişirip gelişedi. Her şey yaptı bana kızım. Oy, baba İbrahim Han nereye çıkıp anaki komentari yazıp kaptılar. Şaşırıp yazgenden notor yazdı şapta. Hello mom and grandma deyip yazdı. Peki bu da tek şaşırıp gibi napisal. Aşıp gibi napisal. Da da da. Sürpriz kımakçı buldu İbrahim Han. Vay mayla. Ben etmanşı bugünün bir böyle kök çaydı içeri. Okatı soğuğu yaptı. Okatı soğuğu yaptı. Yoruzum etki yaşı. Kızlar kaynağı. Kızlar öyle giriton. Oy, ben zakıldım leken. Neydi? Yaşayan borslar. Şuna kadar çıralı yüzlüyle kök. Uzayın yan taşkardan görmeyi. Ben gözümde görüyorum. Bu taki kasiyevi, bu taki dobre. Hele bırakılı gelen neden bu? Likeledi üydeyi gama bilen başı yakılıp. Likeyi karasın açılı oturgen bulundu. Avar insansı katı oturdu menge. Кем губары чыгып кетеди? Кем губары чыгып кетеди? Как здорово, что я могу чем-то помочь, деди. Вот. Вот такие красивые. Айнақса эр булган келгенлер эркелек кылып, мында кылып ятып алып башыга эркелек кылып, мында уруп койду деп. Маза кылдым силарды көрүп. Хажанар Ахмаджан акайза, аналарын көрдүм Хажанар. Амката. Аммалар менен отурушкан экен. Эй, эшти отурушкан болсо салам. Салам. Танышларды көрүптөн, лекин барыларга шүгүр. Акажанга салам. Akanga ayt. Endi keldi bir pula choyga. Mana qatta namozda o'qiymi? O'qidi. Yozishyapti-da, anaqa bo'lib qolmasin. Ozina g'ajinsan maydami, rozimisizlar? G'ajinlar. Ha, siz yeb turing, men anaqa o'qib turaman sizga. Beadabgarchilik bo'lmasa, agar ozgina g'ajinib. Yeb olaring, ovqat yeb, uyqus kelib qoladi. Uxlab uxlab qolasiz, ovqat yemasdan. Yulduz, yulduzda super xonanda bunaqa yoqimli ovoz hech kimda yo'q. Menga ham kirish nasib qilsin iloyim anaqaga konsertga Rossiyski RF'dan konsertni YouTube'dan ko'ramiz deb o'tiribmiz kutib deyshibdi. 25-dami onlay? O'sha xudo xolasa o'sha qachon shuni aytib yuborasiz? 25-dan? Yo'q, bilishim bo'yicha chunki Nasriddin kelib ketib yuribdi. Ha, onlayn bo'ladi albatta, onlayn konsert bo'ladi. Televideniyadan bo'ladi bir. Ikkinchisi YouTube kanalimizdan bo'ladi. Yulduz Usmonovaning YouTube kanalidan ham bo'ladi. Bir kun emas, adashmasam 2 kun qilishmoqchi edi. Lekin va'da emas. Yaxshi menimcha pultdan chiqadi-da ovozi. Pultdan chiqadi. Mana zaldan hammamga o'xshagan joydan olib zuk bilan qo'shyapti. O'rsin hali hadi bo'lib. Holat chiqyapti. Alloh hamasrasin asalim. Voy ey, ayoq. Opa ekanlar mayli, asalim debdilar siz. Endi demoqchi edim. Charchamadingizmi? 15 ta boradilar, xudo xohlasa onam. Opa siz bilan. Voy barakatlar bilan ota-onasi berish iltimos bir narsa hozir nasib qilsin. Salom Yulduz opa, yaxshimisiz? Amerikada ham konsert berish niyatingiz bor. Menimcha hurmatli muxlislar hammalaringizga konsert berish niyatlari va xohishlari bor. Xudo xolasa nasib qilsa albatta bo'ladi. Bugungi kunda hozir 16 17 kun bo'lsa 19 ham 20 ta nechta konsertimiz bor? 20 ta konsertni hozir esalama o'tkazib olaylik. Inshaalloh. O'tkazib olaylik. O'tkazib olaylik, nima bor ekan? O'tkazib olsinlar. To'g'risida. Ali, men o'zim qo'shib bir pastda Qozog'istondan salomlar. Sirata. Ana qala endi nima deydi? Qo'shimcha. Yangi qo'shiqlar kutib qolamiz deyshibdi. Juda ham ko'p yangi qo'shiqlar bor. Mana yaqinda Atirgul degan qo'shiq chiqdi. Atirgulim bo'ylaringdan. Menga atalgan qo'shiq. Atirgulim shu bo'ylaringdan. O'rgilayin tikonlaringdan. La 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 la. Lolalarga ham ey deb ay ey. Ay, ayti o'sha joyini. Men seni hech qachon. Lola. O'zi sayyor bo'ling. Xo'da o'sgan. Lola. Ota-onalar kelsa shu.
O'zing san atir gulim. O'zing san buncha so'lim. Gulim san, so'lim san, dilim jonim san. O'ynatgan qizim rosa shirin-a. Asal, asal. O'zi yomon kasal ekan. Asal. Ha, aytdilar. Ya'ni, yoqtimizlarga mana bu antiqdan sut betak nirami. Uni hali hamma ko'rmaganda konsertga faqat borganlar ko'rishgan. Hali anaqada chiqmadi tabiiy chiqqanda primoylarda chiqmadi. Ichida turib yog'och ayollarni. Undaq turib qaradi. E, ay o'zishi ingichka tushib o'g'ri oyog'i juda chiroyli ekan-ey o'sha qizning. Balerina-yu. Biroq qosalarda oyoq chiroyli bo'ladi, oyoq qo'li chiroyli. Yuz zapasiz, chestniysiz-da debdilar. Chestniysiz, albatta zo'r bo'ladi. Onam bilan singlim kirdilar bugun. Onam qo'shig'ingizga gap yo'q, rosa yoqdi. Nomer 1 Yulduz Usmonova, haqiqiy primadonna. Aman. Kim хорошие дети, onalarda jo'natdi. Spasibo man. Birlarga men, mingilarga tuman bersin. Shuncha e'zoz qilib ota-onani. Shuncha ularni kayfiyatiga qarayapsiz, Alloh sizlar kayfiyatingizdan ko'tarsin. Har bitta qo'shig'ingiz yoqadi. Ha, buni o'zlari qilganlar deb turing-da. Slivalarda, bizning uyimizda slivalarda har xil turi bor.